O'zbekistonga taekvando ITF 1989-yilda kirib kelgan. 1991-yilda rasmiy taekvando assotsiatsiyasi tashkil etilgan. O'tgan yillar ichida O'zbekiston taekvando ITF federatsiyasi yuzlab chempionlarni kashf etdi. Xalqaro toifadagi hakamlar va murabbiylarni yetishtirdi. Federatsiyaning Buxoro viloyat bo'limi rahbari Ubayt Mukarramov ham ana shunday xalqaro toifadagi hakamlardan biri. U mazkur sport turining yurtimizda ravnaqiga qarab 30 yillik umrini bag'ishladi. Yuzlab shogirdlarni yetishtirdi. Ular orasida jahon chempionlari talaygina. Buxoroda Sporting Taekwondo ITF turi bo'yicha bolalar o'rtasida viloyat ochiq chempionati musobaqalari bo'lib o'tdi. Unda viloyatimizning yosh sportchilari bilan bir qatorda respublikamizning ayrim viloyatlaridan 14 yoshgacha bo'lgan yigit-qizlar ishtirok etishdi. Federatsiya tomonidan O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 32 yilligi munosabati bilan voyaga yetmaganlar o'rtasida navbatdagi viloyat ochiq turniri musobaqalari tashkil etildi. Unda viloyatimiz shahar va tumanlarda faoliyat ko'rsatayotgan sport klublari, sport maktablarining 300 nafar o'quvchilari hamda qo'shni Samarqand, Jizzax viloyatlaridan sportchilar ishtirok etishdi. Musobaqaning ochilish marosimida so'zga chiqqanlar barchani bayram bilan samimiy tabriklab, viloyat taekvondo ITF federatsiyasi tomonidan bolalar sportini rivojlantirish, yoshlar o'rtasida sportni ommalashtirish borasida qilinayotgan ishlar va buxorolik sportchilarning xalqaro musobaqalarda erishayotgan yutuqlarga alohida to'xtalib o'tishdi. Bugungi musobaqamiz mana xudo xohlasa bir necha kundan keyin yurtimiz mustaqilligimizning 32 yilligini munosib kutib oladi. Mana shu bugungi qilayotgan musobaqamiz mana shu mustaqilligimizning bayrami tufayli bo'lyapti. Bu bugungi musobaqamizda juda ko'plab sportchilar ishtirok etyapti. Hattoki bizni o'sha bugungi musobaqamizni nufuzini ko'tarish uchun qo'shni Samarqand, Jizzax viloyatlaridan sportchilarimiz bugun mana shu musobaqaga ishtirok etyapti. Bugun 300 ga yaqin sportchi mana shu yerda bahs olib boryapti. Bizning asosiy maqsadimiz keyingi yil, ya'ni sentyabrning 22-23 sanalarida Farg'ona shahrida yoshlar o'rtasidagi O'zbekiston Kubogi musobaqalari bo'lib o'tadi va bugun aynan mana shu musobaqada ishtirok etadigan bolalarimiz mana shu O'zbekiston Kubogi musobaqalariga ishtirok etish uchun yo'llanma olishadi. Mana o'ylaymanki, o'zingiz ko'rib turibsiz, musobaqamiz juda shovqinli, juda chiroyli bo'lib o'tyapti. Chunki o'sha bayram shukuhi bolalarga ta'sir qilyapti, ya'ni mustaqillikimiz Xudo xohlasa yaqinda nishonlaymiz. Ko'pgina bolalarimiz mana shularni his etgan holatda gilamda juda bir shiddat bilan olishyapti. Masalan, bugungi mana shu bolalarimiz o'zini tumanini himoya qilayotgan bo'lsa, keyingi musobaqamizda viloyatimiz sharafini himoya qilib, kelgusida jahon va Osiyo chempionatlarida mana shu yerdagi g'olib va sovrindorlar yurtimiz sharafini munosib himoya qiladigan sportchilar bo'ladi degan umiddaman va bunga biz mana shu buxorolik sportchilar ishonamiz. Men Buryatiyada borib, faxrli birinchi o'rinni olib keldim. Men kelajakda Osiyoga chiqishni va u yerda faxrli birinchi o'rinni olishni xohlayman. Ishtirokchilar yakka kurashdan iborat bo'lgan taekvondo jang qoidalariga asoslangan holda o'zaro jangga kirishdi. Har bir uchrashuv qizg'in va murosasiz kechdi. Bu esa ishtirokchilarning yuksak mahorat va kuchli tayyorgarlik ko'rganidan dalolat berib turdi. Raqiblar bir-birlariga deyarli imkoniyat berishmadi, biroq kuchlilarga g'alaba nasib etdi. Musobaqa shunchaki kuchlilarni aniqlash emas, balki joriy yilgi O'zbekiston hamda jahon chempionati uchun milliy terma jamoa vakillari safini kengaytirishga ham xizmat qildi. G'oliblar tashkilotchilarning medal va esdalik sovg'alarini qo'lga kiritishdi.